7 kunda Ukrainaning qancha aholisi qirildi? Assalomu alaykum. Urushning 7 kunida harbiy xizmatchi hisoblanmagan 2000 nafarga yaqin ukrainalik halok bo'lgan. Bu haqda favqulodda holatlar bo'yicha davlat xizmati ma'lum qildi. Ukrainaning 7 kunida Rossiya yuzlab transport infratuzilmasi obyektlarini, turar joy binolarini, shifoxonalar va bolalar bog'chalarini vayron qildi. Bu vaqt ichida himoyachilarimizni hisobga olmaganda 2000 dan ortiq ukrainalik halok bo'ldi. Deyiladi xabarda. Qayd etilishicha, favqulodda holatlar bo'yicha davlat xizmati 150 dan ortiq odamning hayotini saqlab qolish, dushmanni o'q otishidan keyin yuzaga kelgan 400 dan ortiq yong'inni bartaraf etish, 500 dan ortiq odamni evakuatsiya qilishga muvaffaq bo'lgan. Pirotexniklar tomonidan 416 dona portlovchi moddalar zararsizlantirilgan. Vazifalarni bajarish chog'ida 10 nafar qutqaruvchi halok bo'ldi, 13 nafari yaralandi deya qo'shimcha qilingan xabarda.